Nimaga bu oddiy tadbirkor tili bilan yo iqtisodchining tili bilan yo oddiy jamiyatdagi fuqaroning tili bilan nima beradi? Mana sen qarang. Deylik, O'zbekistonda necha pul turadi biznes qilish degan savol. Pul narxi degan narsa bor. Masalan, siz hozir mana tadbirkorsiz. Borib boshqa tadbirkordan yoki bankdan dollarda masalan deylik 100 ming dollarni olsangiz, necha foizga beradi sizga? 15-20% dollarda. Singapurda necha foizga beradi? 4% bo'lsa. 1.6 yoki 0.6. Hop, Shvetsiyada 2% tamasha. Pulni bahosi? Pulni bahosi. Endi bizda qimmat. Endi qarang. Qimmat necha barobarga? 10 barobar. Bu buni orttiraylik-a. Endi pulni bahosi, hop, pul bahosi emas, turtirsin bizda yana bir narsa o'ylaylik. Nima deb o'ylaysizlar? Yana qanaqa mamlakatlarda shunaqa pulni bahosi qimmat? Biznes qilish qiyin, risk katta bo'ladi. Men masalan bilaman, bizning qo'shnimiz o'sha reytingda. Tojikistonda-da masalan. Ha, Tojikistonda. Yemenda, Ukrainada. Sudanda davlatlarda. Ha, 30%. Ha, masalan, Sudanlarda 20%. Endi qani bizda masalan ham yo tinchlik, politsiyaviy bir anaqa yo'q, siyosiy xavf yo'q. Xavf yo'q, tinchlik, mana ham bolalar kulib parklarda o'ynab yuribdi. Lekin pulni narxi u Yemen, hov, bomba tegib yotgan mamlakatlar kabi qimmat. Bu nima degani? Hozir to'ppa to'g'ri aytdingizki, bu iqtisodda biznes yuritish risklari balandligi haqida dalolat. Ishonch kamligidanmi bu? Yo'q. Qarang, janjal urush bo'lmasa-da, jamiyatda ishonch baland. Hozir gaplashdik, ishonch baland. Lekin 20% do'stlar, hozir mana sizlar ikkita tadbirkorsizlar. Men tadbirkor emasman. Lekin 15-20% aniqlik to'g'ri aytdinglar. Aniq to'ppa to'g'ri aytdinglar. So'mda-ku 25% ga. Dollarda 30%. Dollarda masalan 1 million siz 20% dan kam bergan jinni yo'q. Endi qarang, mana qanday nuqtai nazardan o'ylab ko'ring qarang. Singapurda mana 0.6 ekan. Mana men aytdim. Shuddan olib keling, 1 millionni ishlang. Nima uchun Singapur banklari bor 400 milliardlab anaqasi bor 0.6. Yo'q. Puli bor. Buro Singapurisligi 0.6 dan beryapti. O'zbekiston kelib 20 dan tarqatib o'tirardi-ku bu yerda. Endi o'ylab ko'ring, nima uchun 20% dan o'tirib Amerikani banklar, Shvetsariyani banklari, Rossiyani banklari deylik, kelib bizga mana 20 emas, 15 dan tarqatsa ham o'zingizdan 10 barobar ko'p pul ishlayapti-da. Nima uchun ular o'tiryapti? Ular o'ylayaptiki, bizda risklar iqtisodda даже shunaqa puldan ham balandroq deb bo'ladi. Ya'ni masalan 20% ham ko'taryapti ularga-da. Chunki ko'targanda kelib olardi o'tdi masalan 100 Yaponiyada masalan pul qo'ysangiz bankka ya'ni manfiy nima degani manfiy? Bu degani 1 million qo'ysangiz 960 ming dollar. Nima degani? Ya'ni pul ishlatlaring biz sen pul ushlashingiz bankda. Narx qimmat. Endi qani pul narxi iqtisodiyotda qanchalik risklarning balandligidan dalolatdir. Bizda risklar shunaqa qimmat pulli narxidan ham baland.